Nima muammo? Eri bor. E, unda yomon-ku. Ming afsuski, uni eri mani ukam. San hazillashyapsanmi? San keling haqida gapiryapsan. Aka, Nima, aka? Mana pulni oling. Nima qilaman bu pulingni? Ol degandan keyin olsangizchi. Ro'sh? Kelinimga yopiqroq kiyim olib berarsiz. Bizani oiladan dayuslar chiqmagan, aka.